Musa alayhissalom. 12-chi qism. Musa muddatni tugatib, ahli bilan yo'lga tushdi. Musa muddatni tugatib, ahli bilan yo'lga tushib ketayotib, Tur tomondan uzoqdan olovni ko'rib qoldi. U ahliga turib turinglar. Aniqki, men uzoqdan olovni ko'rdim. Balki u yerdan sizga biror xabar yoki isinishingiz uchun bir tutam cho'q olib kelarman dedi. Musa alayhissalom qaynotasi bilan kelishgan muddatni o'tab, ahli ayollarini olib Misrga qaytish uchun yo'lga chiqdilar. Yo'lda Sina yarim orolidagi Tur tog'iga yaqinlashganida tog' tomonda uzoqdan bir olov yonib turganini ko'rdilar. Shunda ahli ayollariga sizlar shu yerda turib turinglar. Aniqki men uzoqdan olovni ko'rdim. Balki u yerdan sizga biror xabar yoki isinishingiz uchun bir tutam cho'q olib kelarman dedi. Va o'sha olov ko'ringan tomon qarab ketdilar.